Taylandda 49 yoshli Uyg'ur muhojir vafot bo'lgandan keyin kishilik huquq tashkilotlari 9 yildan buyon Taylandda tutib turilayotgan 50 Uyg'urning masalasini insonparvarlik bilan hal qilishni talab qildi. Ma'lum bo'lganidek, Abdulaziz Abdulla poytaxti Bangkokdagi ko'chmanlar tutib turish markazida yiqilib qazo qilgan. Abdulaziz Abdulla Xitoy zulmidan qochib chiqqan va Taylandda tutib turilayotgan 350 dan ortiq panohlik tilaguvchining biri. BBC'ning xabar qilishicha, ko'chmanlar tutib turish markazidagi mahbuslar bilan aloqalashgan kishilik huquq qo'g'dag'uvchilar Abdulazizning 3 hafta og'ir kasal bo'lib qolganligini, ammo Tayland doiralarining uni yerga yiqilib bo'g'icha doktorxonaga evatishi rad qilinganligini aytgan. Kishilik huquq kuzatish tashkilotidagi Phil Robertson bu o'lim Taylanddan bu Uyg'urlarni turmaga tashlash va unut siyosatining oldini taraz qilg'ili bo'ladigan natijasi dedi. Kommunist Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonda sodir qilgan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi Yaponiya va Tayvanda o'tkazilgan xalqaro tashkilotlar yig'inida yana bir qatim ayblandi. Uyg'ur harakati tashkilotining ijroiya direktori Roshan Abbas va Uyg'ur tadqiqot markazining ijroiya mudiri Abdulhakim Idris qatnashgan faoliyatlarda xalqaro jamiyatning Xitoy kommunist hokimiyatiga texnik kuchli qarshi turish kerakligini ta'kidladi. Bu yillik parlamentlararo Xitoyga qarshi hamkorlik yig'ini Yaponiyaning poytaxti Tokioda o'tkazildi. Uyg'ur harakatining ijroiya mudiri Roshan Abbas yig'inning ochilish marosimida so'z qildi. Uyg'ur harakatining Yiroq Osiyodagi ikkinchi bekiti Tayvan bo'ldi. Uyg'ur vakillar o'maki Tayvan Sharq Turkiston jamiyatining mas'ullari bilan ko'rishib, faoliyatlarda birga bo'ldi. Rossiyaning Ukrainaga qilgan hujumi boshlangandan buyon dunyoda neft va boshqa energiya savdosining yo'nalishi o'zgardi. Rossiyaning Xitoyga neft va yiqilg'i to'sh miqdori birinchi oydagi eng yuqori saviyaga yetgan. Sonliq ma'lumot axborot shirkati Keplerning bayonotiga qaraganda, Xitoy Rossiya neftini Afrika neftining sifatidan tuvan bahoda sotib olishga boshlagan. Keplerning so'ziga qaraganda, Rossiyaning Xitoyga neft eksporti kuniga o'rta hisob bilan 1,660,000 silindr bo'lgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Wang Wenbin Xitoyning Ukraina urushi uchun Rossiyani qurol va o'q-dori bilan ta'minlaydiganligini o'tirg'a qo'ygan Amerikaga inkos qaytarib, Amerika urushining eng chong qurol manbasi dedi. Bayonotchi Wang Amerika prezidenti Joe Bidenning Kiev ziyorati jarayonida Ukrainaga $500 million qiymatidagi harbiy yordam berilganligini e'lon qilganligini eskartdi. Amerika Davlat ishlari katibi Antony Blinken 19 fevral Amerika axborot organlarining Xitoyning Ukraina urushini qo'llash uchun Rossiyaga qurol-yarog' va o'q-dori ta'minlashni o'ylashayotganligi to'g'risidagi uchurga erishganligini aytgan edi. Amerikaning sobiq prezidenti Donald Trump o'zining ijtimoiy aloqa torida e'lon qilgan yozmasida Amerikadagi prezident saylamiga kandidat bo'lganlarning hammasining o'zlarining kandidatligini e'lon qilishdan ilgari yoki keyin to'liq ro'y iqtidor siniqi qilishga qo'shilish kerakligini o'tirg'a qo'ydi. Trump hozir 76 yoshda bo'lib, rasmiy holda 2024-yildagi prezident saylamiga nomzod bo'lgan. U yana kandidatlarning xizmatga jismoniy jihatdan bos keladigan yoki kammaydiganligi haqida sinab qabul qilish kerakligini o'tirg'a qo'ydi.